İngilizning o'zak shaklida uning o'zi degan so'z odatda himself, himself, himself emas, shunchaki himself, himself, himself deb talaffuz qilinadi. Misol uchun u buni o'zi bajaradi degan gap ingliz tilida he will do it himself. He will do it himself. He will do it himself emas, shunchaki he'll do it himself. He'll do it himself. He'll do it himself deyiladi. Ko'p turganingizdek, uning o'zi degan so'z ingliz tilida himself emas, shunchaki himself deb talaffuz qilinyapti.